O'z sohasining ustasi. Tirishqoq ustoz. Agar savol so'ramoqchi bo'lsangiz, "Originalmi?" deb qo'yadilar. 100 yilda bir bo'ladigan guruhlari ham bor, shunda o'qisanglar ham bo'ladi. Faqat birinchi dars o'tgan oy o'tdi. Alloh sizdek olimlarni ko'paytirib bersin. Aslida bundanda katta mukofotlarga arziysiz. Ilohim, farzandlarimiz ham siz kabi ustoz bo'lishligiga, el a'loda bo'lishligiga nasib etsin. Boringizga shukur. Doim sizni xursand qiladigan ilm tolibalaringiz bo'lishligimizni Alloh taolo har doim nasib etsin. Bizga maqsadni oliy qo'ying deya turtki bergan, bizga doim ilm olishda to'xtamang, takrorida uni har doim bir emas, ikki emas, 20 bor takror qilishimizda turtki bergan ustoz, sizni bugungi kun ayyomingiz bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Boringizga shukur. Yana ilm yo'lida sizga Alloh o'zi quvvat bersin. Ustozimga atab bir she'r yozganman, o'shani o'qib bermoqchiman. في عالم العلم بنى بنية أسرار الدين، أستاذ وفي، بعلمه يهدينا إلى المعالي، في دروب الحياة يضيء قلبي. Yaxshi, zo'r.